O'ziga salom, do'stlar. Bugun videomizda biza mana shu yangi Mimi qishlog'iga ko'chib keldim. Mana endi biza bu qishloqqa joylashamiz deganimda, bu yoqda bu nima ekan, tushunmadim, do'stlar. Xullas, barchaga salom, do'stlar. Yana bir bor to'kalar samolyotga o'xshab ketayotgan. Ishonmay, o'rimchakdan tozalashsa bo'lmaydimi? Xo'sh, hozir, do'st, ё-моё, nima bo'ldi? Xo'sh, endi anavi joyni ko'ramiz. Bu videoda yo'q edi. Bu ssenariy bo'yicha yo'q edi. O'rgimchaklar tashlanishi. Salom, yaxshi qiz. Salom, iltimos, joyingizga o'tiring. Men mana biletim yo'q. Bugun biletsizlar o'tiladi. Bular haqiqiy zombilarmi? Yo'q, xavotir olmang. Bularga shunchaki maska taqilgan. Ular maska taqib olib o'tirishibdi. Bitta mana ikkalasi taqishmadi, xolos. Xohlasangiz, sizga ham maska beramiz. Yo'q, rahmat, shart emas. Men ketdim. To'xtang. Ha, o'tiravering. Qaysi qishloqqa boradi o'zi bu? Bu qishloqmi? Angliyaga borib qaytadi. Nima? Minecraftda mayli. O'tiraman shu yerga. Aha, yaxshi. Hamma kamarlarni taqsin, diqqat. Xo'sh, shu diqqat, samolyot osmonga chiqib bo'ldi. Mazza qilib derazangizdan manzarani tomosha qiling. Ё-моё, birpasda cho'lga kelib qoldik, do'stlar. Diqqat, diqqat, hamma kamarni taqsin. Diqqat, ё-моё. Nimaga silkanyapti bu? Ё-моё, ё-моё, nimaga kamar? Yo'q, yo'q. Ay, boshim. Ay, boshim. Ay, diqqat, hamma kamarni taqsin. Diqqat. Aa! Ay, boshim. Ay. Ay, boshim. Boshim. Stekim qani mana? Stek. Ё-моё, bu nimasi? Men qayerdaman? Ё-моё. Anavi qum nima, boshqaruvchi qani, roldagi odam? Manimcha, buni, ё-моё, do'stlar, biz man video kelayotganmi? Ha, video kelayotgandim, ha. Do'stlar, ko'rdinglar. Man baxtsiz hodisaga uchradim. Ё-моё, do'stlar, odamlar, ё-моё, nima bo'ldi? Yo, samolyot qulab tushdi. Anavi qanday joy? Mayli. Ё-моё, endi nima qilaman bu yerda? Men shunday qolib ketaveraman bu yerda nima? Help. Ё-моё, bu yerda help deb yozilgan-u. Ё-моё, o'rmonmi? Do'stlar. O, salom, qishloqqa. A, kimsan? Ё-моё, odamsan. Aytdim, sen anavi samolyotdanmisan? Ha, men Mimi qishlog'idan keldim, kirsam maylimi? Kiraver, men ham Mimi qishlog'idanman. Ё-моё, mana qo'yni chiqarib tashla. Yaxshi, xullas, isming nima? Ismim Mikey. O, Mikey, men oq qishloqiman, tanidingmi meni? Sen oq qishloqi o'zingmisan? Ё-моё, oq qishloqi, seni topdim. Ha, yes, oq qishloqi. Sen o'shanda qayerga ketgan eding? Bilmayman, men shunchaki yo'lga chiqqan edim va men shu yerda qolib ketdim, xullas. Qanday qilib yo'lni davom ettirmadingmi? Qayig'im sinib qoldi. Men esa kemani craftini bilmas edim. Shunga kema yasolmasdan shu yerda qolib ketdim. Ё-моё, shu yerda qolib ketgan bo'lsang, mana bu qanday joy? Yo'q, u yerga kirma, u yerda qilich aslahalar turadi. Senga esa mana bu sandiqda bor. Nima bor ekan bu yerda? Ё-моё, U yerda 40 har xil aslahalar bor. Ularni bemalol olishing mumkin. Shumi, rostdanmi? Ha, ular senga juda ham yarashib turibdi. Shu chiroyli красавчик bola bo'lib qolding-ku. Да, ё-моё, bu nima? Yo'q. Xavotir olma, Creeper demoqchi edim. Enderman. Creeperni oldim. Xo'p. Bu nimasi, ё-моё? Xavotir olma, o'sha tungi Enderman. Yaxshi. Bizga daraxt kerak. Sen esa borib daraxtlarni chopib kel. Ha, lekin men u yerda baribir nima borligiga juda ham qiziqyapman. O'chir ovozingni, bor daraxt chop. Ancha xo'p. Ancha johillar bo'lib qolibdi do'stlar. Endermanni ham yurishini qaranglar, g'alati bo'lib qolibdi. Lekin baribir bo'lishim kerak. Nima tepasidan boraveramiz ekan. Yo'q. Shunga esalab bo'lsak, qolgani ana endi mana bu tovlaymiz do'stlar. Tosh, oppa, ana keldik. Ana birini qoni yangi yo'q, bu odam hozir o'ldirilgan odam-ku. Yaxshi, Mikki bilib qolmasa bo'ladi. Mikkini ham ertaga yeyman. Ochlikdan menga odam go'shti yoqib qoldi. Bunda shuncha go'shtlar turib, yo'q, endi nima qilaman do'stlar? Uni o'ldiraymikan? Yo'q, o'ldirsam ham bo'lmaydi, tez o'tib olamiz. Mayli. Lekin nima qilamiz do'stlar? Bu nima? Qabrmi bu? Shumi yo'q, qabr. Yo'q do'stlar, hali nechta odam bor bu yerda? Mana u yangi qabrligi aniq do'stlar. Ha, chunki mana uning toshiga qaranglar, buni toshiga qaranglar. 1, 2, 3, 4, 5. Yo'q, bu odam iste'mol. Yo'q, uni o'ldirmasam bo'lmaydi. O'ldiraman. Bo'ldi. Sekinroq. Assalomu alaykum. Aha, daraxt chopib keldingmi? Yo'q, daraxt chopmadim, men mana bu yerga Ey, to'xta, yaramas. Bu yoqqa ot. Tushmaysan, yaramas. Iflos. Nega so'kyapsan? Ishing bo'lmasin. Aha, men sen nimalar qilayotganingni bilib oldim. Xo'sh, nima ekan? Sen qotilsan, odam go'shtini yeysan. Sen qayerdan bilding? Yo'q. Men Ay, yo'q, men do'stlar, odam o'ldirdim. Ana endi nima qilib bo'lsa ham bu yerda man daraxtlar chopib, kichkina bo'lsa ham samolyot yasab o'zimning mini qishlog'imga ketsam bo'ldi do'stlar. Hoziroq tezda man samolyot yasayman. Yo'q, to'g'ri, qanday qilib yasasam ekan? Mayli, qanday qilib bo'lsa ham bir kishilik bo'lsa ham yasab yuboraman do'stlar. Yo'q. U do'stlar, tushunyapsizlarmi? U odam go'shtini yeydi. Yo'q, bugun men shunchaki Angliyaga borib sizlarga uni obzor qilib shunchaki ko'rsatmoqchi edim. Lekin qayerlarda qolib ketdim men, do'stlar? Yo'q. Ana video yasaymiz-da. Xo'sh, mana bu yerdan sekin birinchi o'rinda bizga tosh kerak. Yaxshi toshni qayerdan olishni bilaman do'stlar. Tezroq tun tushmasdan men bu yerdan juftagini rostlashim kerak. Ha do'stlar. Mana yo'q. Man buni shunaqa ishlar bilan ishlashini lekin bilmagandim. Hattoki bundan kutmagandim ham, do'stlar. Ё-моё. Qishloqqa menga xiyonat qildi. O'z do'stiga, o'z do'stini go'shtini yemoqchi bo'ldi, do'stlar. Shu ham do'stmi endi? Yaxshi, uni ko'p gapirmasdan tezroq ishlashni boshlaymiz. Opa, ana bo'ldi. Ana bo'ldi. Bo'ldi. Bunday yo'q, bu yerni emas. Ё-моё, tushib ketdi. Do'stlar, o'zim ichimdan rosa qo'rqyapman. Ё-моё. Do'stlar, ichimdan yomon qo'rquv bo'lyapti. Ё-моё, вообще qo'rqib ketyapman. Sizlarga bular bir kamera ortidan ko'rish juda ham oson, to'g'ri, lekin yo'qdagi odam ishi. Do'stlar, xo'sh, ana endi oynalar olib kelaman. Xo'sh, ё-моё, yomg'ir quyib yubordi-ku, nima qilaman? Ё-моё, tezroq chodirga borishim kerak. Creeper ham bor bu yerda. Ё-моё. Pechkada yaratamiz. Do'stlar, tezroq, tezroq, tezroq. Men bu yerdan tezroq ketishim kerak. Xo'sh. Ё-моё, bo'l. Bo'la qol. Tezroq era. Bo'ldi, yetadi. 3ta yetib qolsa kerak, do'stlar. Ha, to'g'ri, 3ta hisoblanma. Mana creeper. Bu yerda portlama. Ё-моё, bilan qo'rqitib qo'ydi. Voy, ё-моё, do'stlar, tezroq, tezroq mana uni stol olish kerak, tezroq. Qani, yasay, tezroq bu yerimiz monstrlar. Tezroq. Tezroq. Bu endi eshik desalarkan yaxshi eshik yonimizda hamma yerga o'rnashtiramiz. Hozir bo'ldi. Ё-моё, unda turibman. Xo'sh, qani unda ketdik. Ay, do'stlar, yana qulab tushdim. Xudo, men qishlog'imdaman. Ha, yes, qishlog'imga kelib qo'ndim. Ha, lekin samolyotdagi narsalarim qolib ketdi. Ё-моё, barchaga xayr, do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, like va obuna bosib qo'yinglar. Bunday tarixiy narsalar hammada ham bo'lib turmaydi. Va barchaga xayr, do'stlar. Video qiziqarli bo'lgan bo'lsa, like va obuna bosib qo'yinglar. Barchaga xayr.